Man ismim Jasur, bu mani birinchi kreditim. Men bu pullarga hech kimda yo'q restoran qurmoqchiman. Boyib ketmoqchiman. Tur, ey, sinib bo'ldingmi? Ha, Sur. Ishi yo'qmi? Man Yo. kreditimni to'lashim kerak. Yo, ish yo'q. Давай, sur. Ya mani ham shunaqa kafem bo'ladi. Ha, bo'ladi. Ichmasang bo'ladi. Давай, sur. Bir pasda sinib oling. Sur. Mani ismim Qaramo, bu mani birinchi kreditim. Men bu pulga uylanmoqchiman. Xotinim menga barakali keladi. San bir bebaraka, bir shum qadam ekansan. Sani olganimdan beri real ham yutqazayapti, полный minusga ham kiryapman. Nima qilasiz, aka, berasizmi? Beraman endi, pul yo'q, nima qilaman? Mani ismim Shahobiddin, bu mani birinchi kreditim va bunga man spa salon ochmoqchiman. Такой чёткий qizlar мощный qilib massaj qiladi. Kelaverasizlar. Gap yo'q. Yo'qotdimi? Kredit qachon to'laysiz? Ha, to'laymiz. Просто qizlarimni bosib olib ketishdi-da, tushunyapsizmi? Yangi.